Toshmurod! Hay Toshmurod! Ha! Qara, kimdir keldi? Hozir boraman, hozir. He, ozgina mollarga beda beraman degandim. Qo'ymadi shuni ham. Kela. Kela sana. Dada! Dada! Hey, o'qishing tugaganiga qancha bo'ldi? Bor qo'ylarga qara. Assalomu alaykum Toshmurod aka. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Keling. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Keling, keling. Xo'p. Omin Allohu akbar. Meni ismim Samandar. Samandar Haydarov. Yaxshi. O'g'lingizni sinf rahbari bo'laman. Yaqinda ish boshlaganman. Ha. Shahardan qishloqqa qatnab ishlayotgan muallim siz ekansiz-da. Xuddi shunday. Ha, eshitganman. Xabarim bor. Sinfimdagi o'quvchilarimning ota-onalari bilan bir-bir tanishib yurgandim. Bugun siz bilan tanishmoqchi bo'lib keldim. Yangi o'qituvchimiz Samandar Haydarov. Yaxshi pedagog. Atigi 3 oy ichida menda juda yaxshi taassurot qoldi. Bilim saviyasi ham, odob axloqi ham jamoamizga ma'qul keldi. O'zi tarix o'qituvchisiga yolchimay yurardik. To'g'ri. Eng muhimi maktabimiz erkak o'qituvchiga yana bittaga ko'paydi. Bilasizmi, bu axir biz uchun yutuq-ku. Qaysi kuni Samandarni darsiga Feruza opani kiritib yubordim. Tanaffusda chiqib qarasam, opa hayolchan o'tiribdi. Xavotir qildim. Ha, opa tinchlikmi? Yangi o'qituvchimizning darsiga kirdingizmi desam, kirdim deydi. Ha, qanday taassurotlar qanday deb so'rasam, yomon deydi. Nega? Bu yigit chetpachin dars o'tarkan deydi. Feruza opa o'zi shunaqa hazillarni yaxshi ko'radi. To'g'ri. Tinchlikmagan gaplarni o'ylab-o'ylab gapiradi-da. Qaniydi. Hamma o'qituvchilar ham Samandarga o'xshab dars o'tsaydi. Mayli. Hazir-huzur o'z yo'lida. Samandar Haydarovning jamoamizga kelib qo'shilishi biz uchun juda katta yutuq. Uni 8-sinfga sinf rahbar qilib tayyorlaganlarimiz juda yaxshi bo'ldi. Ha, xuddi shuning uchun ham mana shu masala xususida gaplashib olish uchun sizlarni taklif etdim. Tinchlikmi? Yoki birorta muammo chiqdimi? Xabarlaringiz bor. Samandar Haydarov ilmiy tadqiqot institutida ishlardi. To'g'ri. Xastaligi tufayli shifokorlar shahardan tashqarida ishlashni tavsiya etgan. Ana shuning uchun ham bizning qishlog'imizga kelib qoldi. Lekin xursand. Havosi juda menga yoqdilar. Balkim. Balkim. Lekin Samandar Haydarovga ortiqcha vazifa yuklab yubormadingmikan deb o'ylab qolaman-da. Sinf rahbarligini berganimizda u hech qanaqa e'tiroz bildirmadi. Aksincha quvondi. Bilasizmi? Sizlarga rahmat. Ishonchlaringiz uchun sizlarga katta rahmat deb aynan menga shu gaplarni gapirdi. Shunday-ku. Lekin yosh o'qituvchini ko'p ham qiynab qo'ymayapmizmikan deyman-da. Qani? Biror yil sinf rahbari bo'lib ishlab ko'rsin. Keyin ko'rarmiz. Demak, sizlarning fikrlaringiz shunday. Mayli. Sinab ko'ramiz. Eshitdinglarmi? Maktabimizga yangi kelgan o'qituvchi yangicha ishlarmishlar. Juda jon kuyarmishlar. Ola. O'zlaricha ilmiy tadqiqot institutida ishlaganman deb bizlarni g'ir savosi deb o'ylaydi shekilli. Voy. Qo'yaveringlar. Qo'yaveringlar. Hali bir gap bor-u.
buzağını yugurgeni samahane geçe. Doğru mu? Bir iki yıl mutlaka işlep görsünler. Sekin özü kalıp götüşüp kalırlar. Ha, turist turmuşumuz şu. Ha, bir parça tam arka. Ha, mal hal diyen de. Kolumuzdan kirgençe. Tırışı bir atıp bizde. Hoş. Ha, bizi oğul kalay. Ha, sizge makul mu? Ha, indaki. Mansur canlı hulkiyem, bilmiyem yakşı. Şimdi farzant usturgenleriz için sizlerge rahmet. Eh, ha, köpen makte yürmen. Ha, adi bir kışla balası da. Mansurjon juda zehnli, bilimli bola. Ko'proq o'qishlari uchun shart-sharoit yaratib berish kerak, Toshmurod aka. Mana ko'rib turibman, hovlingiz katta, keng shinam. Menimcha yumushlari ham ko'p bo'lsa kerak. Mansurjonni ro'zg'or ishlari bilan ko'p ham band qilish kerak emas. Unga ko'proq badiiy kitoblar olib berish kerak. Ko'proq badiiy kitoblar o'qish kerak. Sinfdagi suhbatlardan ma'lum bo'lishicha Mansurjon ko'p badiiy kitoblar o'qimagan. Bu juda ham yomon, Toshmurod aka. Juda ham yomon. Bolani badiiy kitoblar bilan ta'minlab turishni ham o'ylashimiz kerak, aka. Qissa, roman, she'rlar o'qisa bolani ongini o'stiradi. Uni fikrlashini kengaytiradi, Toshmurod aka. Ho, aka. Bu masalada bizning fikrimiz boshqacha. Bolani suyagi qora mehnatga qotgani ma'qul. Bollarga qarasin. Tom orqada ishlasin. O'sha kitoblardan nima naf? Siz badiiy asarlar olib bering deysiz. Yo'q. Ular ham salom pul tursa kerak. Menichi bemaza kitoblar uchun sarflaydigan mablag'im yo'q. Toshmurod aka, bolangizni Mansurjonni maktabdan keyin oliy ta'lim olishini istamaysizmi? Ha, istamaysiz. Axir o'qisa, bilim olsa buni nimasi yomon? Balki Mansurjon katta olim bo'lib yetishar. O, uka. Bizning zotimizdan ilmdor odam chiqmagan. Ana undan keyin qishloq bolasi o'qib, ko'r bo'larmidi? Bu gapingizga qo'shilmayman, Toshmurod aka. Mana qanchadan qancha qishloqdan chiqqan olimlar, rahbarlar bor. Mansurjonning yo'lini to'smang. U o'qisin, bilim olsin. Unga shart-sharoit yaratib beraylik. Iltimos. Mansurjonning orzulari, orzu-umidlari juda ham katta. Xo'sh, aka. Ha. Yurish navbati mendan. Sizdan. Shunday bitta xot qilaman. Ha. Meni oldinda shaxmat degan gapni umuman gapirib yoqarasiz. Qani. Qarang. Guvoh bo'l. Ha. Mana buni. Mana shunday shu yerga qo'ysak, sizning yurishingiz qanday bo'ladi? Bizning yurishimiz. Ha. Xo'sh, qiz qani. Bo'ladi, hozir. Qani. Buni olamizda. Mana buni oldiga shunday qo'yamiz. Ana. Mana. Mayli, buni ham qilib qo'yamiz. Ey, xo'shlaylar. Ha. Bu Toshmurod chiqmadi-ku? Ya, eshitmadingizmi? Yo'q. Otanidan gap eshitgan. Shuruji bizib qolgan. Ey, gap unda emas. Ha. Kecha rosa tazirini berdik. Yo'q. Uch qo'l yutqazib qo'ydi ya. Ha. Uch qo'l kelishuvga ko'ra. Ha. Bir choyxona qilib berish kerak. Yo'q. Ana. Demak, shunga chiqalmay qoldi. Shunga chiqolmayapti. Lekin, haq bermagani ham qo'ymaymiz. Qo'ymaymiz. Ha, qo'ymaymiz. Qo'ymaymiz. Hozir. Ha, boraman.
kelakal, kelakal. Assalamu alaikum. Anakim. Alaikum, alaikum. Kız, hayırlı mı oluyorsun? Maktabke. Maktab? Kalın, kitabla bir işi yani. Hemen yap yani anakim. Ooo, zor, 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 zor kitabla. Ha, neye kadar? Hav. Ha, bu, şiirem yapladın mı? Anakim. Ha. Kazakı mısın? Ha. Şiir bilmeyi unutmam ben. Kanı? Kanı bir değiştirelim. Kanı mı olsa? Zor şiir işi. İştemiz. Bol anakim. Ha. Olgandan beş yodingning bag'rim qon. Bir sumka talashadi ikki jon. Jon talashsam tepaga charxudgadun. Kapalaklar odamlardan mehribon. Oq qushlarim oq yomg'irga uchallar. Ana. Saharlardan jutining sharob ichallar. Tanlamayin. Tanlamayin qabrlarni quchallar. Kapalaklar odamlardan mehribon. Qani, bora qil bora. Aka, yaqinda maktabga chiqaman. Kitoblarni qara, hammasi yangi. Qo'yadingizmi? Bu yerda qahramonlarning hammasi shundan ichkari. Ey, qo'y, bora qil, bora qil, bora qil. Ey, zo'r, zo'r, zo'r. Sening yoqtimi? Ey, zo'r, sening ham zo'r. O'zing ham zo'r, bola. Ey, qo'y. Mana, mana. Bo'ladigan balay. Ha, kimlardir o'qishga zo'r. Ha. Kimlar esa o'qishdan bezorda. Bezor. Ey, tajang haq berishdan qochadigan odam emas. Yo'q. Kerak bo'lsa, bir qo'y ham so'yib beradi. To'g'ri, to'g'ri. So'ymaganini ham qo'ymaymiz. Qo'ymaymiz-da, qo'ymaymiz. So'ymaganini ham qo'ymaymiz-da. Ey, yashaylar. Ha, unaqa ham mart u, mart. Xo'sh, qani, davom eting aka. Toshmurod teginicha mana bu partiyani yakunlab qo'yaylik aka. Yakunlab qo'yaylik. Xo'sh, mana bunday qilib mana buni olamiz aka biz. Ona stozdan ketmagan tirg'incha shaharlik olibdi. Menga aql o'rgatsa ya. Ko'rlari nurga to'lgur ota-bobomdan eshitmagan nasihatlarni shu kunadan eshitsam. O'qituvchini bekor xafa qilding-da bolam. Boshini egib chiqib ketdi-da. Ay, eshitdingizmi buni gapini? Menchi to'g'ri tarbiya berolmayotgan emishman. Ana u yalqov tomorqada ishlash o'rniga, molxolga qarash o'rniga oyog'ini ko'tarib, allaqanday kitoblarni o'qish kerak emish. Bolani o'qishiga mas'ul bo'lgandan keyin gapiradi-da, yaxshi o'qisin deydi. Ona, shu xonadondan non yegandan keyin molxolga qaraydi-da. Men muallimlari dardini bilaman. Sinifidagi bolalar yaxshi o'qishsa, oyligiga oylik qo'shiladi. Yana mukofot ham yozishadi. Shuning uchun ham yelib yugurishadi-da. Ona, bularni meni bolam uchun qayg'uradigan joy yo'q. Ha, ha, uydaman, ke. Ke, bolam. Ke, bolam, ke. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Ke. Ha. Toshmurod og'a, kitoblarni qarang. Nasi yap yangi. Yaqinda maktabga olishadi, tapshirsangiz bo'ladi. Og'a. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Sizni ulfatlaringiz chaqirishyapti. Bo'ldi, hozir boraman onu, hozir. Og'a, kitoblarim yo'qdimi? Yo'q. Bo'lma sizgacha. Bo'ldi. Ajoyib. Yaxshi, yaxshi. Hozir bo'laman yaqinda. Mayli. Hozir orqangdan yetib olaman, bolam, hozir, hozir. Xo'p, hozir. Hozir yetib olaman. Ay, toshchi. Hozir birpasdan keyin kelaman. Yana o'sha ulfatlaringmi? Ha? Endi qo'shlarni qo'y. Ona. Hangoba avjida bo'lsa kerak. Men tezda yetib kelaman ona. Qo'ye. Thank you.
Samandarjon, iş yurtishingiz jamoaga ma'qul. İş qilib ko'z tegmasin. Rahmat. Rahmat e'tiboringiz. Men sizdan boshqa narsani so'ramoqchi edim. Xo'p. Sinf rahbarligi og'irlik qilmayaptimi? Sizga ortiqcha vazifa yuklab qo'ymadikmi? Nega endi? Hali ish boshlaganimga ko'p vaqt o'tmasdan turib, menga bildirgan ishonchingiz uchun sizlarga katta rahmat. İshonchingizni oqlashga harakat qilaman. Rahmat. Lekin men sog'ligingizni nazarda tutayotgandim. Bu masalada xavotirlanmasangiz ham bo'ladi. Shifokorlar tavsiyasiga qat'iy amal qilyapman. Yaxshi. Buning ustiga qishloq havosi, qishloq odamlari, albatta bularning hammasi yaxshi. Juda ham yaxshi. Shahardan qatnab ishlashga qiynalib qolmayapsizmi? Nega qiynalaman? Axir bor yo'qi bir soatlik yo'l xolos. Uning ustiga transport qatnovi ham juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Balki sizga bu yerdan uy joy qilib berganimiz ma'quldir. Endi butkul o'zimizniki qilib olaylik deyman-da. Rahmat, Ma'murjon aka. Rahmat. Bu masalani keyinroq gaplashamiz. Yaxshi. Agar albatta qiynalib qolsam, sizga murojaat etaman. Tashlikmi? Tashlikmi, tashlikmi nima gap? Mana boradigan joyimga boraman. Tashlikmi nima gap? Undoq shu o'tirsang, tashlikmasda. Tashlikmasda. Haligi yangi kelgan o'qituvchi bor-ku. O'shanga sinf berishibdi. Buni qarang. Albi hammasi emas. 1,5 stavka tarif soat ham berishibdi. Aytdim-ku. Men bu adolatsizliklarga chiday olmayman. Oy chiqsa ham unga, kun chiqsa ham unga ekanda. O'tgan yilchi men dars so'rab kirganimda menga berishmagan edi. Ha, hali ko'ramiz. Nima karomat ko'rsatar ekan? Ko'ramiz. Shundoq, shundoq, ko'ramiz. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uyalmaysizlarmi? O'qituvchiga yarashmagan ishni qilib o'tirganlaringizni qaranglar. Ya undan ko'ra o'rganmaysizlarmi? Yosh bo'lsa ham aqlli, tashabbuskor o'qituvchi ekan. A undan o'rganish kerak. Sufiyasi sizlarga. Siz biz noto'g'ri tushundingiz, ustoz. Ustoz biz Shunday qilib haligi shaharlik muallim aql o'rgatib ketdi deng. Hada. Men bir narsani o'ylab qoldim. Xo'sh, bu shaharlik sirpsilik olifta. Ha. Bizni qishlog'imizda qanday foyda bo'lib qoldi? Shunga hayron. Shunchalik bilimdon, aqlli ekan. Unga shahardan ish topilmabdimi? Ey, to'xtaylar. Bu bir balos bo'lmasin tag'im bu. Ha, ana. To'g'ri. Ana biror jinoyat qilib, jimida chekkaga chiqib ketgan bo'lsa-ya. Ha. Men ha yuqori tashkilotlarga yozib ha bir tekshirib ko'rsammikin ha? To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri gap. Yo'q, qo'ysalaringiz shunaqa bema'ni gaplaringni. Ha, kelsa kelibdi. Ha, yursa yuribdi. Ha, bizga nima? Ha, bizga hech qanaqangi xalaqit berayotgani yo'q-ku. Aka yuring. Xo'sh. Sinfingizda ahvol qanday? Bolalar bilan yaqinroq tanishib oldingizmi? Albatta tanishdim. Bolalar ilmga, o'qishga chanqoq bolalar. Ko'zlari yonib turibdi. Bilasizmi? Lekin ularga kitob o'qishga, kitob mutolaa qilishga ko'proq sharoit yaratib berish kerak. Bu borada ularning ota-onalari bilan ham suhbatlashib chiqdim. Xo'sh, xo'sh. Natija qanday bo'ldi? Umuman yomon emas. Men bilan ham fikr ota-onalar ham ko'p. Lekin meni
takliflerimi noto'g'ri tushunayotgan ota-onalar ham uchrab turibdi. Ha, qishloqchilik uka. Ko'plarda qishloq bolasi chorva yoki dehqonchilik bilan shug'ullanish kerak degan tushuncha ildiz otgan. O'qishni befoyda bir mashg'ulot deb bilishadi. Menimcha bunday noto'g'ri qarashlarga barham beradigan vaqt keldi. Yurtboshimiz, hukumatimiz bizlarga bilimli, dunyoqarashi keng yoshlar kerak deb turgan vaqtda haq gapni aytdingiz. Bu borada ham targ'ibotni kuchaytiramiz. Ma'murjon Nusratovich. Labbay. Anchadan beri o'ylab yurgan bir taklifim bor edi. Xo'sh. Eshitaylik-chi. Uzr. Lekin achchiq bo'lsa-da aytaman. Maktabimizda ayrim fanlardan o'quvchilar yetarli bilim olish olmayapti. Bilaman. Bilaman, Samandarjon. Afsuski, hozircha biror bir chora ko'rishga imkonim yo'q. Lekin zimdan salohiyatli, bilimdon kadrlar izlab yuribman. Xo'sh, sizda qanday taklif bor? Meni taklifim mana shu muammolar hal bo'lgunga qadar qiziquvchan, intiluvchan bolalarni shahardagi o'quv markazlariga jalb etsak. Bilasizmi, u yerda fanlar chuqurroq o'rgatiladi. Fikringizga qarshiligim yo'q. Lekin ayrim muammolar ham bor-da. Birinchidan, bu markazlarda ta'lim pullik. Bu masalaga ota-onalar qanday qararkan? Ikkinchidan, shahar uzoq. U yoqqa bolalarni borib qatnab o'qib kelishi ancha mashaqqat tug'diradimi deyman-da. Bolasining kelajagi uchun qayg'uradigan ota-ona 3-4 so'mning yuziga bormasa kerak. Ikkinchidan, shaharga qatnash muammo emas-ku. Menimcha haftada 2 marotaba shaharga borib mashg'ulotlarga qatnashib qaytish bolalarga ko'p ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Qolaversa yo'l ham gavjum joylarni ko'rish ham boshqa tengdoshlari bilan muloqotlarda bo'lish ham qaysidir ma'noda hayotga tayyorlaydi bola. Samandarjon, shaharga qatnash siz va bizga qiyinchilik tug'dirmasligi mumkin. Lekin bolalarga bilmadim. O'ylab ko'rish kerak. Agar ijozat bersangiz, men sinfimdagi o'quvchilarimni ota-onalari bilan yaqindan gaplashib olsam. Mayli. Ma'qul gap. Siz ota-onalar bilan bir gaplashib ko'ringchi. Mana. Ular shu gap aka. Bundan keyin chiroyli yurish bo'ladi hozir aka. Xo'sh, qani. O'zlari ham kelyaptilar-ku. Hormay, Ma'murjon. Assalomu alaykum. Va alaykum. Va alaykum. Yaxshi o'tiribsizlar. Men bir narsani so'rasam maylimi? Bu qo'l oyog'i chaqqongida shaharlik muallimani ishga olibsizmi? Olgan, olgan. Yenib, yugurib, hammani bilib tomlikka da'vat etib yuribdi. Ey, Toshmurod aka. Sal og'zingizga qarab gapiring. Muallima emas, muallim. Samandar Haydarov. Erkak kishining familiyasiga o'xshayapti shekilli. Men uni nozikkina ekanligini ko'rib, qiz bolam ekan debman. U haqiqiy o'g'il bola. Siz bilan bizni farzandlarimizni ta'lim tarbiyasi uchun shahardan qatnab kuyinib yuribdi. Har holda xotinlarga o'xshab birovni g'ibat qilishni o'ziga munosib ko'rmaydi. Omon bo'linglar ya. Erkaklar. Domillar. Ey, domillar. Ey, og'ziga qarab gapirsin. Hammasi endi bu. Qayerdan shunaqa bema'ni gaplarni gapirasan, ha? O'zi senlar bilan o'tiraman bo'lmay qolibdi. Yaqa, boyadan beri shaxmatda. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. O'qishdan qaytdingmi? Shu dod. Tepa chiqindi. Ikki bog' bedo olib tushgan. Xo'p. To'xta. Nima uchun qovoq tumshiq qildi?
xuddi men yeb, sen quruq qolganday tush qilasan? Sizni ustoz chaqirdilar, maktabga kelib ketsin dedi. Shaharli bo'ldimi? Ha, Samandar akam. Oppa. Assalomu alaykum. Qani qani keling, keling. Keling. Yaxshimisiz? Oshurov aka, yaxshimisiz? Qani, marhamat, keling. Ha, chaqirtirgan ekansiz. Qani? Salomatmisiz? Rahmat. Uzr. Sizni Mansurjon masalasida yana bezovta qildim. Uyingizga borishga juda ham xijolat bo'ldim. Shuning uchun shu yerga ming xijolatlik bilan chaqirdim. Hech qisi yo'q, xijolat bo'lmaydi. Xo'sh, quloqim sizda. Yana o'sha gapni takrorlayman. Bilasiz, Mansurjon zehnli, bilimli, o'ta qobiliyatli bola. Mansurjonning matematika faniga qiziqishi baland. Endi o'zingiz bilasiz, Toshmurod aka. Bizning maktabda ushbu fandan yaxshi mutaxassis yo'q ekan. Men esa bunga befarq qarab tura olmayman. A shaharda esa bilimli, kuchli repetitorlar bor. Mansurjon haftada 2 marotaba o'shalardan dars olib kelsa degan. Axir ular pulli-ku? Eshitganman, bir oyda qancha pul o'pirib olishadi. To'g'ri aka, ular pulli. Lekin siz farzandingiz uchun, farzandingiz kelajagi uchun ozgina chiqim qilishni istamaysizmi? Ozgina choyxona xarajatlaridan tiyilib. Uka, gapingizni o'ylab gapiryapsizmi? Bu gapingiz bilan meni qitiq patiga tegyapsiz. Ey, oqibati yomon bo'ladi. Toshmurod aka, ey choyxonaga men sizga pul so'radimmi? Toshmurod aka, shoshilmang, biroz shoshilmang. Qani keling, keling. Meni noto'g'ri tushundingiz, Toshmurod aka. Qani o'tiring. O'tiring, Toshmurod aka. Xo'p. Uzr, ming bor uzr. Tövbe. Toshmurod aka. Men Mansurjonning kelajagini o'ylayapman. Sinfimdagi 4-5 ta o'quvchilarning ota-onalari bilan yaqindan gaplashdim. Ular bajonidil rozi bo'lishdi, Toshmurod aka. Bolalar ham xursand. Juda ham xursand. Axir Toshmurod aka, ulardan Mansurjon ajralib qolsa Mansurjonga yomon bo'ladi. Unga yomon ta'sir qiladi. To'g'ri. Ularda ortiqcha mablag' bo'lishi mumkin. Lekin men arang kunni kechirib yuradigan bir mehnatkashman. Keling aka, Toshmurod aka. Bunday qilamiz. Agar shahardan tekinga o'qitadigan o'qituvchi topsam, Mansurjonni shaharga qatnashiga rozi bo'lasizmi? Mayli. O'qish bilan biror narsaga erisha oladigan bo'lsa, erishsin. Men roziman. Unda kelishdik. Shaharga qatnashga ruxsat beraman. Rahmat sizga, Toshmurod aka. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat. Bor. Onajon, kelinizni ishdan bo'shatamiz. Nima uchun? Ko'ryapsizmi bitta oliy ma'lumotini? Ishdan beri kelmaydi. Ro'zg'orda hammasi sizga tushyapti. Ovqatni ham o'zingiz qilasiz, kirni ham o'zingiz yuvasiz. Yana nevarangiz tarafini olib, oliy ma'lumotni qilaman deysiz. O'zing bilasan, xotin saniki.
Otajon, buvijon, meni tabriklashinglar mumkin. Voy bolakim. Sinf rahbarimiz men uchun alohida bepul dars o'tadigan ustoz topibdilar. Voy Samandarjonmi? Voy, qanday yaxshi. Qanday yaxshi Xudojon. İloya Samandarjonni umrini uzun qilsin Allohu akbar. Voy. Mendan yo'l kirangdan boshqa bir tina bo'la olmaysan. Ya, qatnasa qatnasaver. Xo'p, dada. Ko'ramiz, nimaga erishar ekansan? Voy. Na muncha turing teskari kiymasang, ha? Kint. Yürü, yürü, yürü. Samandarjon. Kilo oraya. Siz bilen yaklaşıp oradaki mühüm yapınmaz mı? Kanım arkamız oturayım. Samandarjon. Kiyinki paketlerde bizde cüda hırsak kılıyarsız. Okulçularını uzlaştırışı da anca yine icabı uzgarış var. Bunun için sizge kentte rahmat. Kabiliyetli ballarını qo'shimcha saboqlarga jalb etyapsiz va doimo o'z nazoratingizda ishlab turibsiz. Rahmat aka. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Samandarjon, bilasizmi, kelgusi haftada o'quvchilaringizni sinovdan o'tkazishingiz mumkin, Samandarjon? Qanday qilib? Qanday qilib? Tumanimiz bo'yicha bilimdonlar tanlovi tashkil etilibdi. Har bir fandan alohida kelgusi payshanba kuni matematika fanidan ko'rik bo'lib o'tadi. Kelganingiz juda yaxshi bo'ldi. Hozir shu ko'rikka boradigan o'quvchilarni ro'yxatini tuzib turing. Shunday. Qarang, Samandarjon, sizni sinfingizdan ko'p o'quvchini tanlab oldik. Axir bu siz uchun ham, biz uchun ham faxr emasmi? Sizning o'quvchilaringizdan umidimiz katta. Maktab sharafini munosib himoya qiladi degan fikrdaman. Shunday. Rahmat. İşonchingizni oqlayman. Unda tayyorgarligingizni ko'ring. Xo'p. Bo'shashmang, Samandarjon. Rahmat. Ha. Bu safar puxta tayyorgarlik ko'rish kerak. Albatta. Xo'p. Axir umidimiz juda katta. Buvijon! Otajon! Buvijon! Men tanlovda birinchi o'rinni olibman. Birinchi o'rin? Voy! O'rgilay bolam. O'rgilay. Birinchi o'rin. Birinchi o'rin. Bir yilda, ha? Ustozingga rahmat. Yaxshi. Yaxshi. Hali maqtanishga erta. Bu tanlov nimaga berardi? Voy, bolam, bir yil ichida bolang shuncha muvaffaqiyatga erishsa-yu, xursand bo'lishni o'rniga shunday qattiq gapirasanmi? Xursand bo'lishga arziydi. Bolaginamdan o'rgilay, aylanay. Oh. Juda chakki bo'ldi. Nahotki Samandar kasalxonaga tushib qolgan bo'lsa. Shunday, uydan qo'ng'iroq qilgan ishdi. Dardi xush qilganga o'xshaydi. Bilasizmi, xotini ham juda og'ir ahvolda gapirdi. Ishqilib, tinchlikmi kim? Jodaxon, sizdan iltimos.
Şu işte öz nazaratınızı görseniz. Ben ham majlisdan çıkamarım. Doğru kasalxonaga o'taman. İltimos. Bakayım, yak geçe. Ne yakarı? Namınca kova giden karıyor. Dozum, saman derken kasal konuya düşüp kaptılar. Abba. Çatap öptü ki. Sal, kasal mantrak edildi bir eşitkendim. Kudu şifasını versin. Günden beri bir kuş öt gelmişler. Bir kuş? Ha çapa boptu da. Ha. Ki? Selamun aleyküm. Aleyküm asla. Taşurat'a ki yakışı mısınız? Yakışı. Bu şehirden kilgen muallim Samandarcan Barku. Bir tab bu paptı. Haberim var ki. Bilesiz. Balalarımız için hayvura digen, öz kasbını sevgen yakşı muallimidir. Bilemem, bilemem. Şaharga düşüp eke, şu yigitini halafaldan bir sorab gizegen. Oyla bir yapırıp sen mi? Hazır kesel görüşlü özü buladı mı? Kanca haracat gereği buladı. Süfeye eke sizge. Mihir, akıbat degen tuygulardan sahal uzaklaşıp etmişsiniz eke. Mansur! Yak eke! Ne yakara oğlum? Tez de mektebin gibi orada. O şu muallimin kaysi kesel hanada yat geldiğini bilip gel. Hazır dede. Ha bu başka yaptı eke. Hazır ben kiyilip çıkayım. Maşinlerde kütüp dur ama. Hop. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz Samandarjonni ko'rganimiz kelyapti. Bemor hozir muolaja olyaptilar. Biror soatdan keyin vrach ruxsat bersa albatta kirasizlar. Ahvoli tuzukmish qilib? Ha, ha, yaxshi, tuzuk. Biz behush deb eshitgan edik. Hushiga keldimi? Ha, hushiga keldilar. Xayriyat-e. Shunday kirib chiqaylik. Yo'q, hech iloji yo'q, mumkin emas. Bo'lmasa qizim, mana shuni berib qo'ying. Mana shuni berib qo'ying. Ha, mana shuni berib qo'yarsa. Xo'p, xo'p. Bir yerde durmayla. Hop hop kızım. Sakin yap diğer. Taşkarı da kutup duruyla. Boptu kızım boptu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kulam hake siz bulasınız mı? Ha ben ben. Haligi ben Mansurjon'la koşnesi Eldor bulaman. Siz hoş. Matematikadan koşumca ders otarkensiz. Şunday, şunday. Menga ham qo'shimcha dars o'ting. Men matematikaga juda qiziqaman. Haligi to'lovlardan xavotir olmang. Ukajon, ertaga gaplasha qolaylik. Ertaga Mansurjon bilan birgalikda keling, hammasini kelishib olamiz, xo'p? Xo'p, xo'p, mayli, xo'p. Rahmat, ustoz. Assalomu alaykum.
Yaxshimisiz? Yaxshimiz aka. Bu men dadam. Dada bu meni matematikadan qo'shimcha dars o'tadigan ustozim. G'ulom aka, G'ulomjon Azamov. Ye ha. Yaxshimisiz aka. Samandorjon top bergan muallim, ha? Shunday, shunday. Rahmat. Rahmat, rahmat. Xo'sh, bizning o'g'limiz qalay? O'qishlari yaxshimi? Ha, juda yaxshi. Matematikaga bo'lgan ishtiyoqi juda baland. Agar shu ketishda davom ettirsa, kelajagi porloq aka. Endi bizda avloddan ham ilmdor odamlar chiqsin-da, ulamjon. Albatta, albatta chiqadi. Haliga Toshmurod aka, mumkinmi? Hozir o'g'lim. Haliga siz bilan gaplashmoqchi edim. Bemalol, bemalol. Haliga nima desam ekan? Do'stim Samandarjonning ahvolidan xabaringiz bor. Ha, xudo shifo bersin. Tuzukkina yaxshi yigitdi, yaxshi yigit. Aka, uzru, Ma'surjon o'qishni davom ettiradimi, yo'qmi? Iya. Ana nimalar deyapsiz? Hozir o'zingiz maqtab turgan edingiz-ku. Albatta davom ettiradilar. To'g'rirog'i, mashg'ulotlarni to'lov haqida gaplashmoqchi edim. To'lov? Qanaqa to'lov? Axir Samandarjon bepul degan edi-ku. Meni kechirasiz u. Shu paytgacha to'lovlarni hammasini Samandarjonning o'zi to'layotgandi. Nima? Men ahmoq. Men nodon. Nima qilib qo'ydim, ha? Meni kechir, Samandar o'g'lim. Shundoq bo'ladi. Xafa qilib qo'ydim, ha?